kechlik uzatuvchilar, aziz vatandoshlar, mana bugun Murod aka Xonto'rayevni xotirasiga bag'ishlangan musobaqa Farg'ona viloyatida hozir bo'lib o'tyapti. Bu musobaqada o'zimizni Farg'onamizning sportchilari Husanboy Atabayev hamda Doniyorbek hamda Shohruh beklarni musobaqa jarayonlarini ham yoritib borishda davom etamiz. Aziz yurtdoshlar, Afzalxon, bu borada o'zingiz nima deysiz? Afzalxon Abdullayev. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana Farg'ona viloyati miqyosida juda ham katta bir xalqaro turnir tashkil etilmoqda. Bu turnirda Bo'ydin aka aylanib bosh murabbiylardan biri iltimosiga ko'ra Murod aka Xonto'rayev xotiralariga bag'ishlab ajoyib turnir tashkil qilinyapti. Turnir hozirda Vodiyda yagona bo'lgan Samo arenada o'tkaziladi. 15 tadan ortiq bo'ylar tashkillanyapti. Turnirda albatta bunaqa turnirlar Farg'onada bo'layotgani juda ham quvonarli albatta. Xudo xohlasa biz chiroyli o'yinlar, bundan chiroyli tashkil etishlarni yoritishga harakat qilamiz. Kuzatib boringlar. Mana hozirda Murod aka Xonto'rayevni yaqin jigar ukalari hamda farzandlari Farg'onada mehmon bo'lib turishdi. Xudo xohlasa ushbu o'tadigan turnir ajoyib 5 yulduzlik darajada o'tishga harakat qilamiz albatta. Kanalda kuzatib boringlar. Rahmat. Mana bu borada ustozimiz Shuhrat Esanov tanqidchi. Shuhrat aka, bu masala bo'yicha mana hozir siz tanqid masalasi bo'yicha siz yoritib borardingiz, sport yo'nalishini yoritishda kayfiyatlar qanday aka? Kayfiyatlarimiz mana assalomu alaykum Farruh Abdullayev, Shuhrat Esanov hamda kanallarini adminlari hamda jurnalist blogerlari mana shu yerda hamjihat bo'lib turib yig'ildik. Aynan Murod aka Xonto'rayevni xotirasiga bag'ishlangan Farg'ona viloyati bo'yicha MMA bo'yicha yo'nalish bo'yicha turnir birinchi marta joriy etilyapti desa mubolag'a bo'lmaydi. Bu turnirni tashkil etgan ustozimiz hamda Karate federatsiyasini prezidenti hamda sobiq Karate federatsiyasi prezidenti hamda hozirgi paytda MMA bo'yicha bosh murabbiy o'zi shaxsan tashkil etdi. Shu masala bo'yicha mutasaddi tashkilotlarga ham alohida rahmat aytamiz. Shunday tadbirlarga ruxsat bergani uchun, bunaqa tadbirlar juda ham ko'plab bo'lishini xohlaymiz. Sababi ertaga jinoyatchiliklarni oldini olish maqsadida bunaqa tadbirlar juda qo'l keladi degan umiddamiz. Sababi yoshlarimizni mana shu sportga tezroq ko'proq jalb qilishimiz kerak. Ertaga buni pichoqchilar eslaringda bo'lsa, yaqinda Murod aka Xonto'rayev masalasida video rolik qilgandik, aynan pichoqchilar masalasida qilingan. Shu masala bo'yicha do'stlar, bunaqa turnirlar juda ham ko'proq bo'lishi kerak. O'zimizni, yoshlarimizni har doim qiziqtirishimiz kerak sportga. Sportdan ko'nglini to'ldirishimiz kerak. Lekin yana aytib o'tib ketishim joizki, ayrim odamlar sportsmenlarni razborlarga, boshqalarga taklif qilib chaqirib turib, u bu qilishyapti. Sizlardan iltimos qilamiz. Yoshlarimiz mana shunaqa tadbirlarga, sportlarga qatnashishlaringizni so'rab qolamiz. Sababi ko'chalarda yurib bezorilik qilishdan foyda yo'q. Aynan mana shunaqa turnirlarda o'zini ko'rsatib turib, tashkil etilayotgan musobaqalarga qatnashishini so'rab qolamiz. Aynan yoshlarimizga aytib o'taman. Foydasi yo'q boshqa narsani. Foydasi mana shu narsalardan. Ertaga O'zbekiston Respublikasi bayrog'ini yuqori darajada ko'tarib, olqishlab prezidentimiz shaxsan o'zlari aytib o'tyaptilar. Sandan harakat qilgin. Harakat qilsang, ertaga mevasini ko'rasan, deyilyaptilar. Shu masala bo'yicha mana Mo'ydin akamga ham alohida rahmat aytamiz. MMA bo'yicha bosh murabbiy Mo'ydin akamga shunchalik Murod akamni hurmatini, izzatini shunchalik hurmat qilgani uchun, shunday musobaqalarni tashkil etgani uchun, shunday Murod akam Xonto'rayevni xotirasiga bag'ishlab shunday musobaqalar tashkil qilgani uchun alohida rahmat aytib qolamiz. Do'stlar, bizni kuzatib borishda davom etinglar. Rahmat. Samo glavniy ruhiyatni cho'ktirmaymiz sportsmenlarga. Kuchli matonat
omad tilab qolamiz. Qirg'oq janglarini tomosha qilishni. Son aka bosing gazini. Son aka omad. Sizga balet qilyapmiz ona, bratan. Ertaga hammalarga taklif qilaman. Samoda Qirg'oq Xonto'rayevga bag'ishlangan rahmatli to'pda turnir. Hozir Rossiyada Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonlardan sportsmenlar kelgan, Turkiyadan. Bular ertaga Xudo xohlasa qatnashib, yurtimiz bayrog'ini yuqori ko'tarishadi. Akam Xonto'rayevni radnoy jigari mana shaxsan turnirimizga kelibdi, tadbirimizga Murod akamga bag'ishlangan tadbirga kelibdi. Kayfiyatlar qanday aka? Bollarni kayfiyati qanday aka? Turnirga kelgan bollarni. Ha, bor, hammaniki. 5 sum bo'yicha Mezhnarodniy уже nimaga bollar kelyapti? Mezhnarodniy nimada? Inshaalloh, chetdan bollarni olib kelamiz. Bundan bitta turnirlarni inshaalloh yaramizga qilamiz. Rahmat aka, mana obunachilarimiz Murod akam Xonto'rayev haqida men juda ko'p videolar chiqarganman, agar ko'rgan bo'lsangiz aka. Murod akam Xonto'rayev masalasida juda ijobiy 99.9% kommentariyalar juda ijobiy aka. Bu iz tilaklaringizni ikki og'iz aytib qo'yasiz. Men tilaklarim shu bollarga yaxshi kayfiyat, yaxshi nastroy, faqat g'alaba bo'lsin. Rahmat. Bizni sportsmenlarimizga yuqori martabali kuchlar hamda prezidentimiz aytib ta'kidlab o'tib turgandek, bayrog'imizni har safar osmonlarga olib chiqishini tilab qolamiz. Murod aka, rahmat. Ikki og'iz aka sizlar. Mana Murod aka o'g'ilchalari kelgan ertaga chiroyli qilib ularni tadbirda bir chiqishlarini berib, xursand bo'lib ketishsa, boshimiz osmonga yetadi. Mana o'zlar tadbir ustida turib, har bitta sportchiga katta-katta kuboklar olib kelib, bolalar xursand qilib ketaman deb rahbarlarni turibdilar. Tashakkur. Sportda o'zlari kelajakda bitta ikkita bo'y o'tkazaman deyaptilar. Xudo xohlasa biz mana ustoz bo'lib birga treningga qilib, shu bo'ylarni yonlarida ishtirok etib, shohsupaga ko'tarilib, O'zbekiston bayrog'ini Xudo xohlasa Murod akani ruhlari shod bo'lishi uchun ko'taramiz. Rahmat. Do'stlar, sizlardan har safar so'rayman, Murod aka uchun duolaringizni ayamanglar. Bugungi musobaqaga tayyorlanib keldingizmi? Yo, barim sport bilan qatnashyapsizmi? Shug'ullanyapsizmi? Nima qilib o'ylayapsiz musobaqa? Qaysi yo'nalish bo'yicha? Mana bu keyingi o'yinni otasizmi? Otingiz nima sizni? Yasin. Yasin? Siz qani tushingiz, Yasin? Bular bo'yicha bayislar-a? Hurmatli kuzatuvchilar, aziz vatandoshlar, sizlar Farruh Abdullayev kanalini kuzatib boryapsizlar. Albatta, sizlar bilan Farruh Abdullayev. Bugungi sizlarga taqdim etadigan videorolikimiz Murod aka Xonto'rayevni xotiralariga bag'ishlangan musobaqa jarayonlarini sizlarga yoritib borishni davom etamiz. Aziz yurtdoshlar, bizni qo'llab-quvvatlashni davom etinglar hamda Murod aka Xonto'rayev haqlariga duo qilishlaringizni sizlardan so'rab qolamiz. Azizlar, bizni kuzatishingiz kerak. Assalomu alaykum. Aralash jang san'ati assotsiatsiyasi bosh akam Otabek Musayev bilanman. Endi bu musobaqani qadrli do'stimiz O'zbekiston aralash jang san'ati vitse-prezidenti Murod Xonto'rayev xotiralariga bag'ishlab boshladik. Ertaga barcha sportchilar kayfiyati zo'r. Ertaga yaxshi musobaqalar, yaxshi bo'ylarni ko'rsatishga tomosha. Endi nima deymiz? Har bir sportchiga avvalambor omad. Ertaga har плох тот солдат, который мечтает быть генералом. Правильно. А у нас, говорит, плох тот боец, кто не хочет стать чемпионом. Правильно. Да. Уткалам Джойлар Джойлар Джанат там был. Учина Хотрарган был ищем Бошадик. Амас Якши Бусы.
Rahmat sizga katta aka. Intervyuda ayamaganingizga rahmat aka. Вы на время пожмете друг другу руки. Завтра, дай Бог, всем удачи. Амаге умат, то урома? Уйди на ге. Это енді face to face ге бурам. Чувствуемыз джейджан атамыз. Все, давайте, поехали. Теперь еще то урошен гемы? Оллан джой бор, амлан джой бор. Ketik doğru. Samogem? Doğru samogem. Şampaçıya? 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 Şampaçıya?